Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, bugun biz sizlar bilan 32-chi darsimizda ko'rishib turibmiz. Bu galgi dars mavzuimizda, ya'ni ko'z va ko'rish va ko'zoynak mavzusidamiz. Xo'p, endi odamning ko'zi shar shakliga yaqin bo'lar ekan va taxminan 2.4 santimetr atrofida bo'lar ekan. Xo'p, undan tashqari mana ko'z tashqi tomondan 3 ta parda bilan o'ralgan bo'ladi. Xo'p, birinchi pardasi oqsil pardasi, ikkinchisi xo'p, sertometrli, ya'ni sertometrli, ya'ni bu tibbiyot tili o'zi aslini olganda mayna parda bilan o'ralgan bo'lar ekan va uchinchisi to'rt parda bilan. Endi bu to'rt pardani ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Xo'p, endi ko'zda 3 xil ko'rish mavjud. Ya'ni mana ko'zda 3 xil ko'rish mavjud. Birinchisi normal ko'rish, mana bu ya'ni sog'lom ko'z hisoblanadi. Sog'lom ko'z uchun eng yaxshi ko'rish masofasi mana bu, ya'ni 25 santimetrdan eng yaxshi ko'radi sog'lom ko'z albatta bu. Xo'p, endi yaqindan ko'rish. Endi bir xilda yaqindan yaxshi ko'radi. Yaqinda ko'radi-da, uzoqda ko'rmaydi. Ya'ni yaqindan ko'rish. Bunga xo'p, endi yaxshilash uchun bu ko'zni tuzatish, mana yaqindan ko'rishni davolash uchun sochuvchi linzadan foydalaniladi. Ya'ni sochuvchi linzali o'sha ko'z oynak qo'yilsa u yerga, ana shunda uni davolasa bo'lar ekan. Ha, undan tashqari uzoqni ko'rish. Endi yaqinni ko'rmaydi, uzoqni ko'radi yaxshi bu. Uni uchun nima qilar ekan? Uzoqdan ko'rishni davolash uchun deyapti, yig'uvchi linzadan foydalaniladi. Demak, mana shunday ko'rinishda ikkita linzalardan foydalansa, uzoqni va yaqinni ko'radiganlarni davolasa bo'lar ekan. Asosan mana shular bo'yicha sizlar bilan misollar ekamiz. Demak, e'tiborimizni birinchi savolga qaratamiz. Xo'p, demak, birinchi savolimizga e'tiborimizni qaratsak, aytilyaptiki, odam ko'zining to'r pardasida ko'rilayotgan buyumning qanday tasviri hosil bo'ladi? Xo'p, buni yodlab olishimiz kerak yoki bo'lmasam agar o'qimoqchi bo'lganlar uchun ma'lumot, ya'ni kitoblarda ham berilgan buni, haqiqiy teskari tasvir hosil bo'ladi. Ya'ni odamning shu ko'zining to'rt pardasida haqiqiy teskari tasvir hosil bo'ladi, uni yodlab olsak bo'ldi. Demak, bu yerda haqiqiy teskari deyilgan javob, xo'p, mana ko'rib turibmiz, C javobda keltirilgan ekan, mana C javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, ikkinchi savolimizda aytayaptiki, hozirgi savolning o'zginasida qaranglar, ko'zning to'rt pardasida qanday ta'sir hosil bo'ladi? Biz bildik, haqiqiy teskari ta'sir hosil bo'lar ekan. Endi o'z navbatida kattalashmaydi, bilasiz, albatta kichiklashgan ta'sir hosil bo'ladi u yerda. Demak, bu yerda biz xo'p, kichiklashgan teskari haqiqiy ta'sirni topishimiz kerak bo'ladi. A javobda kattalashgan xato, B javobda kichraygan to'g'ri, mavhum. Bu ham xato. Xo'p, C javobda kichraygan, to'nkarilgan, ya'ni to'nkarilgan deyilganda teskari bilan bir xil u narsa. Xo'p, haqiqiy tasvir hosil. Mana shu to'g'ri javob bo'ladi. Demak, bu yerda biz C javobni belgilar ekanmiz. Xo'p, demak, 3-chi savolimizda aytilyaptiki, ko'z gavhari ko'z to'r pardasida buyumning qanday tasviri hosil bo'ladi? Ya'ni hozirgi savolning o'zginasi. Hozirgina savolning o'zginasi. Xo'p, kichiklashgan haqiqiy faqatgina teskari tasvir hosil bo'ladi. Xo'p, demak, bu yerda A javobda haqiqiy to'g'ri, kichiklashganligi ham to'g'ri, to'nkarilgani ham to'g'ri, ya'ni teskari tasvir hosil bo'ladi. Demak, bu yerda biz A javobni belgilar ekanmiz. Xo'p, demak, 4-chi savolimizda aytilyaptiki, berilgan sxemalardan deyapti, mana bu sxema, mana ikkita sxemadan deyapti. Qaysi biri ko'zning yaqindan ko'rish nuqsonini tasvirlaydi? Shu nuqsonni yo'qotish uchun qanday ko'zoynak taqish kerak? Mana aytib o'tilgandiki, bir pas oldin biz o'rgangandik, yaqindan ko'rishni davolash uchun sochuvchi linzadan foydalaniladi. Demak, sochuvchiligi aniq ekan. Demak, javoblardan yig'uvchi deganlarni chiqarib tashlaymiz. Mana o'z-o'zidan chiqib ketdi yig'uvchi linzalar. Endi ikkita javob qoldi, B yoki C. Endi uni tanlash uchun nima qilamiz? Ularning mana biz ko'rgan edikki, xo'p, kitoblarga qarasangiz, o'sha mana bu Telegram guruhida ko'rsatib o'tgan bitta kitobni, ana shu kitobni ochsangiz, kitobga ko'rsatib ham qo'yilgan. Xo'p, yaqindan ko'rish uning sxemasi mana bundan iborat. Mana shu sxema yaqindan ko'rishni ifodalaydi. Ya'ni mana buni to'liq bunday qilsangiz,
qaysi biriga to'g'ri keladi? Mana nurlarning kesishgan nuqtasidan o'ng tomonroq o'tar ekan, ya'ni aylanadi. Demak, nurlar mana kesishyapti, mana bu yerda birinchida ko'rib turibsizlar va mana bu yoqda o'tyapti. Demak, qaysinga to'g'ri kelar ekan? Albatta, birga to'g'ri kelar ekan. Demak, bu yerda bir sochuvchi linza deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana C javobda keltirilgan. 5-chi savolimizda aytilyaptiki, rasmda yorug'lik nurining ko'z ichida tarqalishining mumkin bo'lgan ikki holi, ya'ni A va B tasvirlangan deyapti. Mana bu ikkalasi tasvirlangan ekan. Bu hollarning qaysi biri yaqindan ko'ruvchi ko'zlarga xos va bunday ko'zli kishi uchun qanday linzali ko'zoynak kerak bo'ladi? Mana yaqindan ko'rishni davolash uchun sochuvchi linzadan foydalaniladi deb aytganmiz biz. Demak, bu yerda yig'uvchi degan javoblarni chiqarib yuboramiz. Bizda A va D javoblar qolyapti. Xo'p, endi A javobmi yoki D javobmi uni aniqlash uchun biz mana yaqindan ko'ruvchi sxemaga murojaat qilamiz, ya'ni kitobdagi. Xo'p, u kitobdagi sxemaga ko'ra mana nurlar kesishgan nuqtadan mana e'tibor bersangiz, mana nurlar kesishgan nuqtadan o'ng tomonda doira hosil bo'ladi, ya'ni mana bu bilan bir xil. Demak, bu yerda nima bo'lyapti? O'z-o'zidan A javob ekanligi bizga ma'lum bo'lyapti. Bu esa mana belgilangimiz A javobmi. 6-chi savolimizda aytilyaptiki, nuqsonsiz ko'zning eng yaxshi ko'rish masofasi 25 cm. Xo'p. Uzoqdan ko'rar odam ko'zining eng yaxshi ko'rish masofasi 1 metr ekan. Bo'lsa, bu odam optik kuchi qanday D bo'lgan, ya'ni optik kuchi D bo'lgan, xo'p, ko'zoynak taqish kerak bo'ladi. Ya'ni ko'zoynagining optik kuchini topishimiz kerak. Uni topish formulasi mana bu formuladan iborat. Xo'p, endi bu formulaga ko'ra mana D ni topamiz. Bu yerda D teng. D ni topish vaqtida bilasizlarki, albatta mana bu 25 cm turibdi-ku, eng yaxshi ko'rish masofasi D0, ya'ni D0 eng yaxshi ko'rish masofasi u. 25 cm ni albatta metrga o'tkazib olishimiz kerak, buning uchun 100 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Demak, 25 taqsim 100 deb olamiz. Chunki optik kuch metrda hisoblanadi. Xo'p, endi qo'yamiz buni D0 ning o'rniga. Demak, 100 suratga chiqib ketadi, bilasizlar, 100 taqsim 25 bo'lib qoladi. Va minus, xo'p, mana bu D ning o'rniga esa mana shu uzoqdan ko'radigan odamning 1 metrni qo'yishimiz kerak. 1 ni 1 ga bo'lsak, 1 ga teng. Xo'p, endi 100 cm'dan 25 cm, 100 ni 25 ga bo'lsak, deylik. Xo'p, bo'lsak necha bo'ladi? 4 bo'ladi. 4 dan 1 ketsa 3 bo'ladi. Demak, 3 ga teng ekan uning optik kuchi bo'lgan asbob, ya'ni mana shu optik kuchi bo'lgan ko'zoynak taqish kerak ekan. Bu esa D javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 7-chi savolimizda aytilyaptiki, kishi kitobni 0.5 metr masofadan o'qiyapti. Demak, uning D desam 0.5 metr masofadan o'qiyapti ekan kitobni. Xo'p, buni deyapti 25 cm masofadan normal o'qishi uchun deyapti, unga optik kuchi qanday bo'lgan ko'zoynak kerak bo'ladi. Demak, normal ko'rish masofasi bu D0, bu teng ekan 25 cm'ga, buni bilamiz, a? Xo'p, 25 cm bo'ladigan bo'lsa, uni optik kuchini aniqlashimiz uchun albatta buni metrga o'tkazib olishimiz kerak, uning uchun 100 ga bo'lamiz. Demak, 25 taqsim 100 bo'ladi. Xo'p, endi mana bu formuladan foydalanamiz yana bir bor. Unga ko'ra D teng 1 taqsim D0. D0 ning o'rniga mana buni olib kelib qo'ysak, bilasizlar, 100 suratga chiqib ketib, natijada 100 suratda paydo bo'lib qoladi, 25 esa mahrajda. Va minus 1 taqsim 0.5 tenglik. Xo'p, 100 ni 25 ga bo'lsak 4, 1 ni yarimga bo'lsak 2, demak minus 2, demak natijada 2 bo'lgan optik kuchli, ya'ni o'sha ko'zoynak taqish kerak ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan. 8-chi savolimizda uzoqdan ko'ruvchi odamning eng yaxshi ko'rish masofasi 40 cm. Demak, uzoqdan ko'radigan odamning eng yaxshi ko'rish masofasi D desam, uni 40 cm ekan. Xo'p, zarur bo'lgan ko'zoynakning optik kuchini toping. Xo'p, albatta bunga zarur bo'lgan ko'zoynakning optik kuchini topishim uchun eng yaxshi ko'rish masofasi bo'lgan 25 cm'ni hisoblashim kerak bo'ladi. Chunki eng yaxshi ko'rish masofasi sog'lom ko'z uchun 25 cm. Demak, unga D optik kuchini topamiz.
Buning uchun albatta ikkala uchini ham metrga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi, chunki optik kuch metrda hisoblanadi. Demak, buni 40 dan 100 ga bo'laman, 40 taqsim 100 bo'ladi. Buni ham 100 ga bo'laman, 25 taqsim 100 bo'ladi. Shunda bular metrga o'tgan bo'ladi. Demak, bu yerda mana bu formulada, ya'ni shu formuladan foydalanamiz. Demak, d teng 1 taqsim d0, ya'ni d0 ning o'rniga mana buni olib borib qo'ysak, 100 suratga chiqib ketib, 100 taqsim 25 paydo bo'ladi. Hoppa, minus. Buning o'rniga olib borib qo'ysak, ham 100 suratga chiqib ketadi, mahrajda esa 40 paydo bo'ladi. Tenglik. Hop, endi hisoblashni boshladik. 100 ni 25 ga bo'lsak 4 ga teng. Hop, 1 dan 0 bu bilan bu ketsa, hop 10 taqsim 4 qoladi. 10 ni bilan 4 ni 2 ga bo'lib borsak, minus 5 taqsim 2 bo'lib qoladi. Hop, demak 4 minus 2 yarim ekan-a. 4 dan 2 yarim ketsa nechi qoladi? 1 yarim qoladi. Demak 1 yarim bo'lgan optik kuchli ko'zoynak taqish kerak ekan. Bu esa D javobda keltirilgan. Hop, demak 9-inchi savolimizda endi bu yaqindan ko'radigan odam ekan, bu uzoqdan ko'rmas ekan. Hop, yaqindan ko'rar kishi 12,5 santimetr masofadan o'qiy olsa deyapti. Ya'ni demak uning o'qish masofasi D desam, 12,5 santimetr masofadan yaxshi ko'rar ekan va o'qir ekan. Hop. Olsa deyapti. U optik kuchi qanday bo'lgan ko'zoynak taqish kerak bo'ladi. Optik kuchni D desak, albatta mana shuni topishimiz kerak ekan. Hop, uning uchun bizga eng yaxshi ko'rish masofasi D0 ham kerak bo'ladi. Chunki u eng yaxshi ko'rish masofasi bilasizlar 25 santimetr. Nuqsonsiz ko'z uchun. Demak, bu holatda optik kuchni topish uchun mana bu formuladan foydalanamiz. Faqatgina ularni metrga o'tkazib olishimiz kerak ekan. Demak, buning uchun buni 100 ga bo'lishimiz kerak. Demak, 12,5 taqsim 100. Bu ham albatta 25 taqsim 100 deb olishimiz kerak. Hop, demak o'rni-o'rniga olib kelib qo'yamiz. D teng 1 taqsim D0 ning o'rniga mana buni yozamiz. Bilasizlar, 100 suratga chiqib ketib, mahrajda 25 paydo bo'ladi. Minus, bunda ham xuddi shunday 100 suratga chiqib ketadi-da, mahrajda 12,5 paydo bo'ladi. Hop, 100 ni 25 ga bo'lsak 4 ga teng, 100 ni 12,5 ga bo'lsak 8 ga teng, minus 8. Hop, ayirsak minus 4 deyilgan javob kelib chiqadi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 10-chi savolimizda aytilyaptiki, kishi ko'zidan ko'zoynakni olib, kitobni 20 santimetr uzoqdan tutgan holda o'qiydi deyapti. Demak, ko'zoynakni olsa u 20 santimetr masofada yaxshi ko'rar ekan. Ya'ni bu yaqindan ko'ruvchi odam ekan. Demak, uning D ko'zoynaksiz holatda ko'rish masofasi 20 santimetr ekan. Xo'p, tutgan holda o'qiydi. Ko'zoynakning optik kuchini toping. Albatta u ko'zoynagini shunday tushirsa, agar ko'zoynakdan o'qsa 25 santimetr masofadan o'qiyotgan bo'ladi, chunki uni yaxshi ko'rish masofasiga keltirilgan bo'ladi. Demak, u 25 santimetr holatda o'qiydi. Demak, uning ko'zoynagining optik kuchini topishimiz uchun D'ni mana shu ikkala usuldan foydalanamiz. Buning uchun albatta bularni metrga o'tkazib olishimiz kerak. Demak, 100 ga bo'lamiz ikkala usulni ham, 20 taqsim 100. Xo'p, bunisi esa 25 taqsim 100. Hop, endi D'larning o'rniga olib kelib qo'yib, mana buni topamiz. Hop, unga ko'ra D teng 1 taqsim D0. D0 ni mana buni olib kelib qo'ysak, 100 suratga chiqib ketadi, mahrajda 25 paydo bo'ladi. Va minus bunisi. Bunisida ham 100 suratga chiqib ketadi, mahrajda 20 paydo bo'ladi. Demak, 100 ni 25 ga bo'lsak 4 ga teng. Minus 100 ni 20 ga bo'lsak esa nechi paydo bo'ladi? Albatta, 5 paydo bo'ladi. Hop, 4 minus 5 bu degani minus 1 deyilgan javob bo'ladi. Bu esa C javobda keltirilgan. 11-chi savolimizda Ahad ko'zoynagini olib, kitobni ko'zdan 16 santimetr uzoqlikda o'qiydi. Demak, uni ko'zoynaksiz holatdagi yaxshi ko'rish masofasi 16 santimetr masofa ekan. Hop, uzoqlikda o'qiydi. Hop, ko'zoynakning optik kuchini toping. Albatta u ko'zoynagini taqqan vaqtda 25 santimetr masofada o'qiydi. Demak, eng yaxshi ko'rish masofasi D0 bu 25 santimetr. Demak, bu yerda optik kuchini topishimiz kerak, ko'zoynakdan so'roq. Hop, endi uni esa mana shu formuladan foydalanamiz baribir yana. Hop, albatta bularni metrga o'tkazib olishimiz kerak. Buning uchun 100 ga bo'lib chiqamiz. Ikkalasini ham 16 taqsim 100.
Bu ham 25 taksim 100 ga teng. Hop, endi o'rni o'rniga olib kelib qo'yamiz. Demak, d teng d 0 ning o'rniga mana buni qo'ysam 100 suratga chiqib ketadi, mahrajda 25. Va minus d ning o'rniga buni olib kelib qo'ysak 100 taksim 16. Tenglik. Hop, 100 ni 25 ga bo'lsak 4 ga teng minus. Hop, endi mana bu 100 bilan 16 ni qisqartirib borsak 4 ga, hop 25 taksim 4 bo'lib qoladi. Demak 25 ni bo'lishimiz kerak bo'ladi 4 ga. 4 ga bo'lsak 6/25 ga teng. Hop, endi bularni bir-biridan ayirsak, albatta oldida manfi katta bo'lgan son yoziladi. Demak minus hop 2/25 deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana C javobda keltirilgan. Bizda ko'zoynakli bola ko'zoynagini olib kitobni 16 santimetr masofada o'qiydi. Bola ko'zining optik kuchini aniqlang. Bola ko'zoynagining, kechirasiz, ko'zining emas, ko'z oynagining. Ya'ni xo'p, u yaqindan ko'radigan bola ekan ko'zoynaksiz holatda. Demak D teng ekan 16 santimetr. Albatta bu nima bo'ladi endi bu yerda? Uni albatta ko'zoynak taqqan vaqti albatta un doktorlar unga yaxshi ko'radigan holatda ko'zoynak bergan bo'ladi. Demak bu holatida u D0 teng 25 santimetr masofadan ko'rayotgan bo'ladi. Demak uni biz ko'zoynagining optik kuchini topishimiz uchun esa yana shu formula bo'lgan mana bu formuladan foydalanamiz. Demak albatta bularni yana bir bor nima qilamiz? Santimetrdan metrga o'tkazib olamiz. Endi mana bu tomondan foydalansangiz ham bo'laveradi. Bu narsa bilan bu narsa bir xil. Xohlasangiz bu tomondan foydalanamiz. Endi bir xil deganimning sababi eng yaxshi ko'rish masofasi har doim 25 santimetr. Endi mana bu bunday qilinganda mana buni 100 ni 100 ga bo'lganda 25 taqsim deb 100 deb yozib olganda bular. Hop, endi mana bu 100 ni 25 ga qisqartirib borsa 1 taqsim 4 deb qolgan. Mana shu 1 taqsim 4 ni mana bu yerga olib qo'ysam nima bo'ladi? 4 suratga chiqib ketib 4 minus 1 taqsim deb paydo bo'lib qoladi. Demak biz mana bu tomondan ham foydalansak bo'laveradi. Ahamiyati yo'q uni albatta. Lekin mana bu tomoni ham kerak bo'lib qoladi. Hop, demak bu tomondan ham foydalanib ketaveradigan bo'lsak d teng bo'lib qoladiki 4 minus 1 taqsim d0. Ya'ni d0 emas d. Demak buni nima qilamiz? Yana 100 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. 16 taqsim 100. O'rniga olib kelib qo'ysam 100 suratga chiqib ketadi-da. Mahrajda esa 16. Tenglik. Hop, endi albatta bilamizki 100 ni bo'lsak 16 ga 6/25 ga teng. Demak 4 minus 6/25 nimaga teng? Ayirsak minusdan 2/25 deyilgan javob bo'ladi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. 13-chi savolimizda aytilyaptiki, kishi optik kuchi minus 4 bo'lgan ko'zoynakda o'qimoqda. Ya'ni minus 4 dioptriya bo'lgan ko'zoynakda o'qiyapti ekan, optik kuchi D teng ekan, minus 4 dioptriyaga teng ekan. Hop, uning ko'zoynaksiz eng yaxshi ko'rish masofasini toping. Demak, uni eng yaxshi ko'rish masofasi ko'zoynaksiz holatdagisini topishimiz kerak ekan, so'roq. Demak, endi biz xohlasak mana bu holatdan foydalanaylik, xohlasak mana buni olib turib, mana bu tomonni olaylik. Ahamiyati yo'q. Endi biz ikki chekani oladigan bo'lsak, D ning o'rniga minus 4 qo'yamiz, minus 4 teng bo'ladi. Bu 4 minus 1 taqsim d ga. Hop, 1 taqsim d ni bu yoqqa, buni esa bu yoqqa olib o'tsak nima qoladi? 1 taqsim d teng bo'lib qoladi. 4 bu yoqqa o'tganda musbat bo'lsa, 4 4 ga qo'shilib 8 ga teng. Demak, d ni topish uchun tezkor munosabat olamiz. 1 taqsim 8 ga teng bo'lib qoladi. Bu albatta metrda chiqdi. Endi buni santimetrga o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun 100 ga ko'paytiramiz. Demak, 100 taqsim 8. Hop, endi hop 100 ni bo'lamiz 8 ga bo'lsak 12 yarim ga teng. Demak 12 yarim deyilgan javob bo'lar ekan santimetr. Bu esa mana A javobda keltirilgan. 14-chi savolimizda aytilyaptiki, yaqindan ko'ruvchi odam optik kuchi minus 6 dioptriya bo'lgan ko'zoynak taqadi deyilyapti. Agar nuqsonsiz ko'z uchun eng yaxshi ko'rish masofasi 25 santimetr bo'lsa, bu odam uchun ko'zoynaksiz eng yaxshi ko'rish masofasi qanday bo'ladi? Demak, D teng ekan minus 4, minus 4 emas, 6 ekan, kechirasizlar. Minus 6 dioptriyaga teng ekan. Hop, eng yaxshi ko'rish masofasi 25 santimetr deb olinglar debdi va uning ko'zoynaksiz holatdagi eng yaxshi ko'rish masofasini toping deyilibdi.
Bunun için mana bundan ve mana bu tamamdan faydalanamız osongina. Demek d'nin o'rniga minus 6 koyduk. Tenglik 4 minus 1 taqsim nima qoladi d'ga teng. Demek bu yerdan d'ni topib olamiz. Buning uchun mana buni tenglikning bu yoqiga, buni esa bu yoqqa olib o'tamiz. Shunda 1 taqsim d teng bo'lib qoladi. Bu bu yoqqa o'tsa 4 ga 6 qo'shilib 10 ga teng bo'lib qoladi. Teskari munosabat olamiz. D teng bo'lib qoladi. Demak 1 taqsim 10 ga. Bu albatta metrda chiqdi hozir. Xo'p, buni albatta santimetrga o'tkazish uchun nima qilamiz? 100 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak 100 taqsim 10. 100 ni 10 ga bo'lsak 10 santimetr deyilgan javob kelib chiqadi. Bu esa mana D javobda keltirilgan.